Salom, hurmatli tinglovchilar. Biz siz bilan bugun olmos so'z turkumini o'tamiz. Olmos so'z turkumi mustaqil so'z turkumlarining ichida yasalmasligi va attash ma'nosiga ega bo'lmasligi bilan ajralib turadi. Olmos so'z turkumi deyarli hamma so'z turkumlarining o'rnida, hattoki so'z birikmasi, gap va matn o'rnida ham kela oladi. Shuning uchun u almashinib kela oladigan so'z turkumidir. Olmos so'z turkumi yasalish xususiyatiga ega emas, lekin undan so'z yasatsak bo'ladi. Va olmoslarning attash ma'nosi bo'lmaganligi uchun biz ularni ichiboy so'zlar deb ataymiz. Olmoslarda deyarli hech qanaqa qo'shimchalar mavjud emas va biz ularda asosan ma'noviy guruhlarni o'rganar ekanmiz. Olmoslarning birinchi ma'noviy guruhi bu kishilik olmoslaridir. Kishilik olmoslari uch shaxsdan biriga ishora qiluvchi olmoslar bo'lib, biz ularga men, sen, u birlikda bo'lgan va biz, siz, ular ko'plikda bo'lgan olmoslarni kirita olamiz. Va bu olmoslarga kelishik qo'shimchalarni qo'shgan paytimizda qo'shimchadan bitta n tovushi tushib qoladi va shu holatda yoziladi. Endi bu olmoslarga biz hech qachon egalik qo'shimchalarini qo'sha olmaymiz. Va ulardan siz olmoshi hurmatni bildirib, sen olmoshi hurmatsizlikni ifodalaydi. Olmoslarimizning ikkinchi turi bu ko'rsatish olmoshidir. Ko'rsatish olmoshi o'zi ko'rsatib kelayotgan so'zdan yoki o'zi aniqlab kelayotgan so'zdan har doim oldin keladi. Va biz ularga u, bu, shu, o'sha, ana u, mana u singar olmoshlarni kirita olamiz. Bu olmoshlar ham sodda, ham qo'shma, ham juft, ham takroriy holatda bo'lishi mumkin. Biz ularga agar ham kelishik va egalik qo'shimchalarini, ba'zan esa dek, day, aqa, cha kabi qo'shimchalarni qo'shgan paytimizda ularning o'rtasida bitta n tovushi ortib qoladi va xuddi shu holatda yoziladi. Olmoshlarimizning keyingi turi bu o'zbek olmoshidir. O'zbek olmoshi bittagina o'z so'zidan iborat bo'lib, har doim turlangan holatda bo'ladi. Ya'ni siz unga kelishik qo'shishdan avval har doim egalik qo'shimchasini qo'shasiz va bu olmosh takror holatda bo'lishi mumkin. Va o'zbek olmoshiga biz egalik qo'shimchasini qo'shib, uch shaxsni ko'rsata olishimiz mumkin. Ya'ni o'zim, o'zing, o'zi shaklida. Agar ulardan oldin siz kishilik olmoshlarini keltirsangiz, bunda kishilik olmoshiga ta'kid ma'nosi yuklanadi. Misol uchun, bu ishni qilgan o'zim, bu ishni qilgan men o'zim shaklida. Va aynan mana bu so'zlarga ham e'tibor berib o'tasizki, hozirgi kunda bular endi o'zbek olmoshi emas. Nega? Chunki o'zga so'zi hozirgi kunda qotib qolgan. Mana bu o'zaro so'zi yoki bo'lmasam o'zicha so'zlari hozirgi kunda yasalib, ravish so'z turkumiga o'tgan. Yoxud bo'lmasam o'z-o'zidan degan so'zni biz hammadal, ham o'zlik, ham ravish so'z turkum o'rnida ham qo'llashimiz mumkin. Keyingi olmoshimizning turi bu so'roq olmoshi bo'lib, u shaxslarga, narsa buyumlarga, belgilarga savol tarzida beriladi. Misol uchun biz bularga kim, nima, qayer, qanday, qanaqa, qaysi kabi qator olmoshlarni misol qilib aytishimiz mumkin. Va aynan so'roq olmoshi keyingi olmoshimizning 3-ta turi uchun, ya'ni belgilash, bo'lishsizlik va gumon olmoshi uchun asos bo'lib xizmat qila oladi. Demak, keyingi 3-ta olmoshimizning hosil bo'lishi uchun bizga albatta so'roq olmoshi kerak bo'ladi. Ulardan 5-inchisi bu belgilash olmoshlaridir. Belgilash olmoshi to'pdan ajratilgan narsa, buyum, shaxslarni ko'rsata oladi va ularni biz 2 xilga bo'lishimiz mumkin. Ulardan birinchisi bu belgilash jamlash olmoshlari bo'lib, biz ularga hamma, barcha, bari, yalpi, butun degan so'zlarni kirita olamiz. Ikkinchi tur esa belgilash ayirish olmoshi bo'lib, u har so'ziga bir narsa, kishi yoki bo'lmasam so'roq olmoshlarini qo'shibdan hosil bo'ladi. Misol uchun har kim, har bir va hokazo. Keyingi olmoshimizning turi bu bo'lishsizlik olmoshlari bo'lib, bo'lishsizlik olmoshlarining asosiy signal so'zi bu hech so'zidir. Biz hech so'zidan keyin yana doimgidek bir narsa kishi so'zini yoxud bo'lmasam so'roq olmoshlarini keltirish orqali hosil qilamiz. Misol uchun bularga hech kim, hech bir va qator so'zlarni kiritishimiz mumkin. E'tibor beradigan joyimiz har va hech so'zlardan biz agar doim, payt, mahal, yer, yo'q singari so'zlarni keltirsak, ana endi ular olmosh emas, balki ravish so'z turkumiga o'tib ketadi. E'tibor bering, bulardan keyin asosan so'roq olmoshlari kelishi kerak. Va oxirgi 7-turimiz bu gumon olmoshlaridir. Gumon olmoshlari
olmoshlari to'rt xil usulda hosil bo'ladi. Birinchisi, alla degan qo'shimchadan so'ng biz so'roq olmoshlarini yoxud bo'lmasam yana bir kishi narsa so'zlarini keltiramiz. Misol uchun biz bu yerda alla kim, alla nima, alla qanday singar olmoshlarni hosil qilishimiz mumkin. Keyingi turi so'roq olmoshlaridan keyin aynan dir degan qo'shimchani keltiramiz. Misol uchun kimdir, nimadir, qayerdadir singari so'zlar aynan shunga kiradi. Keyingisi bu bir so'zidan so'ng nima kishi narsa so'zini keltirish orqali hosil qilinadi. Va eng oxirgisi bu birov degan so'zimiz bo'lib, esingizda bo'lsa biz jamlovchi sonlarning ov ala shakllari bir soniga qo'shilmaydi. Chunki u gumon olmashga o'tib ketadi degan fikrimiz mavjud edi. Va bir so'ziga ov qo'shilib, hozir kunda yaxlitlanib, gumon olmashiga o'tib ketgan. Demak, biz olmosh so'z turkumining mana 7 ta ma'noviy guruhini o'tib bo'ldik. Endi olmoshlar tuzilishiga ko'ra to'rt xil bo'ladi. Bular sodda, qo'shma, juft, takroriy va e'tibor beradigan joyingiz qo'shma olmoshlar qolgan so'z turkumlaridan biroz farqli ravishda qo'shib yozilmaydi. Demak, olmosh so'z turkumi deyarli hamma so'z turkumining o'rnida kela olar ekan va qaysi so'z turkumining o'rnida kelsa, aynan o'shaning savoliga javob bo'ladi. Hamda u birinchi va ikkinchi darajali bosh bo'laklarning hamma vazifasida kela olishi mumkin. Demak, olmosh so'z turkumi nihoyasiga yetdi. Biz sizlar bilan keyingi safar ravish so'z turkumi haqida gaplashamiz. Keyingi safar uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.